Sen hech kimsan bu dunyoga. Sen yetim. Sen tashab ketilgan odamsan. Qo'ytoq, shuni unutma. Sen hech kimga keraging yo'q. Ishon, shuna qamalgin qo'ytoq, qamalasan-ku. Ketingdan bitta odam Chingiz deb so'rab bormaydi. Ishon, chunki obro'ying yo'q, Chingiz. Sikdim sani gapingni, trendga yurganingni, Instagram. To'g'ri aka qalbim. Ishon ana, onang zo'ring va xotining va qizing. Uchalasini sikib bilaman, va mana akamni so'kma, onangni sikaman. Mani qizim sen Mana xohla atpiska qil. Xohla atpiska qil, xohla onangni sikib bilaman. Aka, nima pulim sanikidan ko'p, pulim sanikidan ko'p, obro'yim sanikidan yuqori O'zbekistonga. Tushungan qo'ytoq. Sen bir molsan jalab. pul beribdi. Tushungan mana. Hech kimsan, Chingiz hech kim. Sani sikib sudira bilaman. Shu uchun oyog'ing yetgan joyga bir ko'rpangni bilan cho'zgin, og'a. Mana akamni so'kma. Ko'tingga sikib qo'yaman, og'a. Ko'tingga sikib qo'yaman. Ana bu qo'ytog'im, ana bu qo'ytog'im. Sen avtoritet. Aka. Qo'ytog'im. Mana qo'limdagi ana bu soat sani 1 yillik topaygan puling. Ana bu soatim bor-ku, qo'ytoq. $600 soat. Tushundingmi mana? Bu 1 yillik topaygan puling. Ana bu braslet $100 turadi. Tushundingmi og'a? TikTokda hamma senga o'xshagan gadoy emas, tushundingmi mana? Hech kim aftingga tufurmagan. Onangni sikaysan, onasi jalabsan. Ey mayli. Umr uzoq bo'lsin. Umr uzoq bo'lsin. Men onasidan so'kmayman. Umr uzoq bo'lsin. Umr uzoq bo'lsin. Nima deyman men unga endi? Rosti, xiyet qilmasdan. O'yini muomala qilsaydi gap yo'q. Biz bir akam bilan. Akam. Onangiz umrlari uzoq bo'lsin. Bu qo'ytoq kiribdi-yu, burningga sikay deyapti. Bu shuni bilmayaptiki, Nusrat Hikmatulloyev. U pizdes bularni ko'tiga sikib turayotgan odam. Quloqingizni bering. Quloqingizni bering. Bularni ko'tiga sikadi-da, bu xuyna odam, TikToker. Obro'y yo'q odam TikTokga kiradi. Juda obro'y yo'q odam. Maqsadi pul bo'lgan odam TikTokga kiradi. Aka bir minutga. Bularni maqsadi ma'lum-ku. Aka bir minutga qarang, brat. Brat. Shuni tushuninglar. Chingiz O'zbekiston kela olmaydi. Qamaladi-da bir 10 yilga. Nima? Bir minutga qarang aka, bir minutga qarang. Tushuninglar. Bu bir 10 yilga qamalgan odam. Nusrat aka shunday kamera Nusrat bu bilan hech nima ishi yo'q. Nigina yaxshimisiz deyapti. Nigina blogerga. Nusrat bilan O'zicha nima deyapti bu? 10 yillar qamaladi deyapti bu. Men buni bir onasiga tegmagan bo'lsam, bir o'ydaklarni so'kmagan bo'lsam, o'z bratan ochko ishlayaptim deyman-da. Bu nimaga ochko ishlayapti bu? Nimaga ochko ishlayapsan sen? Mana bu yog'im bunday, bu yog'im bunday deyapsan. Nusrat akani ham seni ham bittada sikish aqlim yetadi. Tavba yo'q, men indamay o'tiribman. Qo'tavbosh bilan klon yibani. Qo'tavboshlar bilan, sketchi bilan, yibanantlar bilan. Klonda bilan. Sana Chingiz nima qildi? Shuni ayt bo'ldi. Shu yerda bu shunchaki yuribdi, yoshlarning ongini bu ko'p o'qibdi o'g'lim. Qonni to'yida o'zi bilan ekan. Shuning uchun bular unaqa qilmaydi, qani aytsam. Nima bo'lsa ham omadini bersin. Men san uningdan so'kinman, uning jonlari sog' bo'lsin. Oradan so'kayotdi-da, indamadim men lekin. Mayli, onasining joni sog' bo'lsin. Nusrat yaxshi inson. Men hazlash so'kdim-ku, nima u onasidan so'kmadim, biror narsa deganim emas. Bir ninga sizga dedim. Yo'qmayapti menga nigina gapirgan. O'zicha bilan obro' talab bilan qachondan bilan obro' talab bo'lib qoldi bilan. Odam bo'lib qolibdi bilan. shunchaki qilmaydi.
Men qara, Ko't. Men qara. Hayotda bir o'rni yo'q shaxs bu. Men qara, Men qara, Nima degan? 2 so'm pul topib qoring deyman. Rashad Narziyev. Uka, men pulimni TikTokdan topmaganman. Mani Instagram to'g'ri hayding tamom hammasiga. 3-4. Uka, siz meni bilasiz. Sen kimsan? Men blogerman. Mani auditoriyam bor. nima o'gir? Blogerman dedimi? Bosing aka, zo'r. Bu qanday blogini hammayli omadini bilsin. Omadini bilsin bilani. Bloger ekanlar, bratan. Bilmaganlar bilib qo'yinglar. Brat bloger. Joni sog' bo'lsin, bratan.